O'zbekiston Rossiya munosabatlarining huquqiy asosini mustahkamlashga qaratilgan yana bir uchrashuv. Rossiya Federal Majlisi Federatsiya Kengashi Agrar oziq-ovqat siyosati va tabiatdan foydalanish qo'mitasi raisining birinchi o'rinbosari Sergey Lisovskiy rahbarligidagi delegatsiya Oliy Majlis Senatida muloqotlar o'tkazdi. O'zbekiston Rossiya aloqalarining mutlaq yangi sahifasi. Uchrashuv ayni jihatlar e'tirofidan boshlandi. Rossiya Federatsiyasi Federal Majlisi bilan ikki tomonlama hamkorlikni yanada rivojlantirish dolzarbligini inobatga olib, 5 yillikka mo'ljallangan harakatlar strategiyasining asosiy nizomdan kelib chiqadigan vazifalarini bajarish maqsadida Rossiya Federatsiyasi parlamenti bilan hamkorlikning eng muhim yo'nalishlari muhokama etildi. Turli sohalarda hamkorlik qilishni ko'zda tutuvchi ikki tomonlama hujjatlarni ratifikatsiya qilishni tezlashtirish, shuningdek ularni birgalikda monitoring qilish masalalari yuzasidan parlamentlararo muloqot olib borish bu O'zbekiston Rossiya o'rtasidagi munosabatlarni ildam rivojlantirishga va mustahkamlashga xizmat qilishi ta'kidlandi. Shuningdek, muloqotda parlament faoliyati sohasida tajriba almashish, shu jumladan Oliy Majlis huzuridagi qonunchilik muammolari va parlament tadqiqotlari instituti hamda Rossiya parlamentining tahliliy bo'limlari o'rtasida hamkorlikni yo'lga qo'yish masalasiga ham e'tibor qaratildi. Tomonlar o'tkazilgan O'zbekiston va Rossiya o'rtasidagi hududlararo hamkorlik birinchi forumining ahamiyati to'xtaldilar. Forum O'zbekiston va Rossiya o'rtasidagi hududlararo hamkorlikning yangi bosqichini boshlab berishi va ikki mamlakatning iqtisodiy salohiyatidan yanada samarali foydalanish istiqbolini belgilab berishini qayd etdilar. Ushbu forumni o'tkazish g'oyasi ilk marotaba Toshkentda parlamentlararo komissiyaning ikkinchi majlisi chog'ida taklif etilgan edi. Muloqot yakunida qonun chiqaruvchi organlar vakillari bundan buyon ham parlamentlararo aloqalarni parlamentlar, tegishli qo'mitalar va do'stlik guruhlari rahbarlari darajasida faollashtirish uchun barcha imkoniyatlarni ishga solish istagini bildirishdi. O'g'lar Baltibay va Erkin Azimov, O'zbekiston 24 telekanali uchun Oliy Majlis yuqori palatasidan.